Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Mana Moskvadan Toshkentga прямой reyslar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, самый старший odamlar nomerlarini ekranga qoldiramiz. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka-ukalar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, aka-ukalar. YouTube'da ham bo'lar, bo'lmasa nomerlar ko'payib ketgan. 005 nomerlar bilan bog'lansanglar, 4000 rubldan iborat. Прямой kassa nomerlarni ekranga qoldiramiz, aka-ukalar. Avtobusda hozir ichki holatlari bilan tanishtirib o'taman, odamlarni ham qo'ldan kelgancha suhbatga tortib ko'ramiz, aka-ukalar. Чётки mana. Aloqaga chiqib Нету. bog'lanaverasizlar mana. Ichki holatlari Не продается. Вот. Chek orqali mana Дождись. Вы? Bilet orqali jo'nab ketilyapti, aka-ukalar, mana. Чётки mana. Bilet orqali biletlar erta kunda tugab qolyapti, aka-ukalar, mana. Aloqaga chiqib bog'lanib ketsalar bo'laveradi. Avtobusning ichki holatlari mana. Konditsioner ishlayapti, katta. Yaxshimi avtobus qulayliklari? Совет berasizmi shu musofirlarga? Kelsin, ketsin, kim xohishi bo'lsa. Mana, aka-ukalar, necha pul berdingiz yo'l puli sir bo'lmasa, aka? 6000 so'm. 6000, 4000, 6000, 5000 har xil, aka, tushum bo'lmayapti. Shuni hisobiga mana biz shu YouTube kanalga прямой o'rtakashlarsiz joylab qo'yyapman, aka ukalar. Ko'zni ochinglar. Har xil bo'lar bo'lmas odamlarga kelib adashib qolmanglar. Через Toshkent Tojikistonga ham ketsa bo'ladi, а, брат? Советует земляки все. Любой чиз arzon ham beradi. Mana, aka ukalar, arzon narxlarda faqat shu kanalni ichida, aka ukalar, mana. Layklarni, подписка larni bosishni unutmanglar, aka ukalar, mana. Ermat akam o'zi mana shu yerda mana. Chiqaverasizlar, aka ukalar. Ichki holatlarni ham ko'rsatdik mana. Ayollar, yosh bolalar oldinda bo'ladi mana. Tojikistondan братан im. Akamiz Брат. layklarni layklarni, подписка larni bosishni unutmanglar, aka ukalar. Instagramga tashlayapti. Ha. Men ham tushib ketay. Mayli, Qorako'l, братан im. YouTube'ga rosa qo'ydim. Avtotranslarga ega bo'linglar, ukalarim. Besh. Ha. Молодца, pasportlar yo'qolsa, pasportlar topib beradi, telefon yo'qolsa, telefonlar yo'qotib beradi. Top beradi. Ha. Молодца, ishlari omad, shu translar bilan birga ishlanglar. Men shularga omad tilayman. Gap yo'q. Давай. Братан im, sog' bo'lsangiz bo'ldi. Kasal bo'lmasangiz bo'ldi. Qorako'ldan. 5000 rubl ber, borgancha yeb. Ikkita joy bo'sh. Chiqaverasizlar, aka ukalar, mana. Чётки kadrni uzmay, без монтаж qilib beryapman mana, aka ukalar. Молодца, молодца. Ukalarimga rahmat. Молодца. Shu odamlar yo'qolgan narsasini topib beradi. Hamma narsasi. Rahmat, rahmat shularga. Shularga borligiga shukur. Qorako'ldan akamiz. Ha, Buxorodan. Buxorodan. Konditsionerlar ishlayapti, hamma yo'q joyida. Borgandan keyin YouTube'da shu qo'ygan. YouTube'ga qo'yib qo'yaman mana. 100 marta akalarga Bo'ldi. Reklama qo'ygan. Eng ishonchlisi mana bizda mana. Chiqaverasizlar aloqaga. Tushamiz. Молодца, rahmat. Xo'p, братан im, ismingiz nima, ismingiz? Azamat. Давай, Azamat aka. Chiqaverasizlar, aka ukalar, mana. Ketdi inshaalloh. Kadrni uzmay, реальный реальный videolarni qilib berdik mana. Aka ukalar, shuncha mehnatga bitta bittadan layk turib, tanish bilishlarga uzatinglar, aziz vatandoshlar. Ko'zni ochinglar, 6000, 7000 dan ketgan qayerda, 4000 rubldan ketganinglar qayerda mana. Ermat aka ham shu yerda, Zohid aka ham shu yerda, aka ukalar. Ishonchli nomerlar 005 nomerlarni ekranga qoldiramiz, aka ukalar, mana. Ketayotgan jarayonni ham чётки qilib video обзор qilib beryapmiz, aka ukalar. Toshkentdan kelmoqchi bo'lgan, Moskvadan ketmoqchi bo'lganlarga bitta O'zbekiston, bitta российский nomerlarimizni qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bir kun oldin o'z место larni olishinglar mumkin mana. Avtovokzallardan avtovokzallarga, aziz vatandoshlar. Самый главный, tanlovda adashmanglar mana. Hozir уже yo'lga chiqib ketguncha mana sizlarga kadr tuzmay qilib berdim, aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta bittadan layk turinglar.